Mana qovurg'alar sekin ajralayapti. Yeb ko'rish. Osmonlashishdi. Xullas barchaga assalomu alaykum, xayrli kech azizlar. Biz hozir Namanganning Chust shahridamiz. O'zi bu shaharga juda ham ko'p kelib turaman. Ovqatlari umuman olganda har bir madaniyati deymizmi, kuxnyasi deymizmi, har bir insonlar mana shunaqa povurlari deymizmi, bizni iliq kayfiyatda kutib olishdi. Orqamdan yuring. Hakimjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kelinglar. Yaxshi kelinglarmi? Rahmat. O'z kayfiyatda qaling. Allohga shukr, rahmat. Xo'sh, bugun biz nima pishiramiz endi, Hakimjon aka? Bugun Xudo xolasa xotirma qilamiz. Qotirma deganingiz bu vengerka. Bu endi 4 yil avval xotirma bo'lgan. Hozir vengerka. Savrimini 4 yil bo'lib turib vengerka bo'lib ketdi. Mana azizlar, bugun biz 2 kilo vengerka. Xo'sh, bizga buning uchun nima kerak bo'ladi, Hakimjon aka? Buning uchun bizga go'sht olamiz. 2 kilo go'sht. Shu qo'yi qaysi joylari endi eminlik? Qo'yi qovurg'a tomoni. Qovurg'a tomoni. Qo'yi qovurg'a tomoni. Yog'li bo'lishi uchun sal yog' chiqishi kerak. Keyin soda, qora kesarga ta'mga yarashadi. Eng yumshoq va shirin joylari. Go'shtni olamiz. Hali bo'laklarga bo'lib kesib olamiz. Shu qovurg'ali joylari shirin chiqadi, to'g'rimi? Albatta. Men birinchi marta vengerka olamiz. Birinchi marta vengerka deganni qanaqadir bu vengerskiy ovqat bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Lekin bu o'zimizda o'zbekcha qotirma. 30 yil oldin qotirma bo'lgan, to'g'rimi? Buni keyin kimlardir o'zgartirib mana til boyligimiz kuchayib mana vengerkaga aylanib qoldi. Bu taomdan lekin men to'g'risi iste'mol qilmaganman. Bugun birinchi marta. Xullas bo'laklarga bo'lamiz. Go'sht lekin juda ham yumshoq ekan. Xo'sh, endi Qozonga terib chiqamiz-a buni? terib chiqamiz. Hech qanaqa hali yog'li solinmadi, solingan. Solinmadi. Shunda go'sht o'zi. Go'sht shu o'zi. Ana yog'larni o'zida keyin chiqadi. Yog' qo'shilmaydi. Go'shtni bosib chiqqandan keyin suyagini terga laqim go'shtni ustiga bo'ladi. Bosdik. Xullas suv qo'yamiz-a bunga hozir? 50 gram suvni shunga qo'yamiz. 50 gram suv. Mana azizlar ko'rdinglar, hech qanaqa yog' solingani yo'q. Go'shtni o'zi terib chiqib, ustidan ozgina 50 gram suv qo'ydilar. Tuz solamiz. Tuz solamiz. Yopamiz. Yazdi suvni yoqib qo'yamiz. Bo'ldimi? Shu ovqat tayyormi? Yo'q, tayyor. 45 minut. Ko'rdinglar mana bizni naqadar o'zbek milliy taomlari shunaqa oddiy va juda ham mazali, lekin buni siri bor. 2 kilo go'shtdan 2 litr suv chiqadi. Mana shu 2 kilo go'shtdan hozir 2 litr suv chiqadi. Suv chiqadi. Mana o'zlaringiz Javobmi? Javobmi? Ko'rasizlar, guvoh bo'lasizlar. Vengerskiy ovqatimizni xullas, vengerka. O'zbekchasiga qotirma. Bu faqat go'shtdan iborat emas azizlar. Buni tagida kartoshkasi bo'ladi, to'g'ri? Padacha qilinganda birinchi kartoshka, ustidan go'sht qo'yiladi. Mana shuni kartoshkasini hozir alohida pishirib olamiz. Qizartirilgan holatda. Bu haligi qozonkobga o'xshab qizartirib olinadi, to'g'rimi? Böyle go'sht pishgandan keyin shuni nima qilinsa, qo'yi yog'i bilan go'shtgacha tamdi. Mana shu o'zini selida pishyapti. Mana qovurg'alar sekin ajralayapti. Ko'ryapsizmi? Bu o'sha o'zini selida degani bu go'shtni o'zidan chiqqan yog' va suvda dimlanib, suv chiqib, suv kuygandan keyin o'zini yog'da qovuriladi. Bez kommentariy. Zo'r. Xo'sh, mana azizlar, vengerskiy qotirma yoki vengerka yoki o'zimizning o'zbekcha qotirma. O'sha qo'y yog'ini mazasi kartoshkaga nima bo'ladi? Yoki hamma ta'm beradigan o'sha kartoshkaga yog' ta'm beradi. Bo'lgandan keyin ozgina tuz tashlaymiz. Kartoshkaga ozgina tuz. Tuzni sepib olamiz-da.
Undan so'ng o'sha go'shtini yana Bunga hech qanaqa zira solib o'tirmaysiz, ha? zira go'sht ustiga. Go'sht ustiga. Go'sht ustiga zira. Toshkentdan keldik shu ovqatni yeyish uchun. Pishgandan keyin yeb ko'rib baho berasizlar, baholi qudrat. Mana go'shtni ustiga bosib qo'ydik. Undan so'ng Yana dimlaymiz, to'g'rimi buni? Ha, zira sepib, ziradan sepib turib, ozgina. olovni sal pastlatib qo'yib, Endi mana shu haligi go'shtdan chiqqan yog'ni kartoshka sekin nima bo'lishi kerak. Yo'q qo'yamiz. Bo'ldi. dimlaymiz. Go'shtni chiqqan suvi, yog'iga yana kartoshka birgalashib agar dimlansa, go'shtdagi barcha ta'm, mazasi kartoshkaga o'tadi azizlar. 2 soatdan oshiqroq dimlandi. Shunaqa bo'ldi, 2 soatdan ortiq pishdi. Hozir buni endi suzamiz. Hamid aka, qani, o'zingizdan bo'lsin. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kartoshkasini shuni olib, bunda terib chiqiladi. Yeb ko'rasizlar, baho berasizlar. To'g'ri. Xudo qo'yib. To'g'ri qo'yaymi buni? Yaxshilab suzib olamiz. Suzib olgandan keyin tampericha Ha, ustiga ozgina yog'dan solamiz. yog'dan ozgina sovuramizda. Hali nonni tegizib, Chunki mazasi shunga chiqqanda hozir. ba'zan mana shunga chiqqan bo'ladi. Hali Endi pardoz. To'g'ri. endi shuni baholamizda pardozini qilamiz. Ya'ni Hech qachon otangni onangga pardozsiz, onangni otaga pardozsiz ko'rsatma deyishgan naql bor, to'g'rimi? albatta Shuning uchun hozir biz bu xotirma degan ovqatimizni chiroyli qilib bezatishimiz kerak. Tako chiqdimi? Mana shu zuklang yaxshi-da. Troszkę. Barcha tomoshabinlarimizga tashakkur bildirmoqchiman. Agar ushbu video lavhamiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bizga obuna bo'ling hamda like bosishni unutmang. Hammaga rahmat. Qani? Sog' bo'ling. Oldik.